qo'rqinchli emas, haqiqiy dahshat tibbiyot muassasasida sterilizatsiya talablari buzilganda boshlanadi. Klinikaga jarrohlik amaliyoti uchun kelgan bemor shifoga umid qilib kiradi. Ammo steril bo'lmagan tibbiy asbob tufayli bedavo kasallik turib chiqib ketishi mumkin. Bitta xato minglab hayotlarga xavf. Bugun biz tibbiyot tashkilotlarini litsenziyalash va akkreditatsiyalash markazi eksperti yordamida sterilizatsiya bo'limi qanday tashkil etilishi kerakligi, uning muhim jihozlari va ulardan foydalanish qoidalari haqida to'liq ma'lumot beramiz. Biz tibbiyot muassasasining sterilizatsiya bo'limidamiz. Nargizaxon, sizga birinchi savolimiz. Sterilizatsiya bo'limi deganda nimani tushunishimiz kerak? Sterilizatsiya bo'limi bu tibbiyot maskanida ishlatilgan tibbiy asboblar, jihozlar, materiallar va buyumlarni ishlatilgandan so'ng mikroorganizmlardan va ularning sporalaridan xalos qilish uchun sterilizatsiya bo'lim hisoblanadi. Bu bo'limning asosiy maqsadi bu kasalliklarni oldini olish hamda bemorlarning xavfsizligini ta'minlashdir. Sterilizatsiya bo'limi quyidagi bo'limlardan tashkil topgan bo'lishi kerak. Iflos zona, toza zona, steril zonalarga bo'linadi. Iflos zona bu yerda ishlatilgan kir asboblar qabul qilinadi, yuviladi. Toza zona bu yerda yuvilgan va dezinfeksiya qilingan asboblar quritiladi, to'planadi va o'raladi. Steril zona bu yerda o'ralgan asboblar sterilizatsiya qilinadi va saqlanadi hamda tarqatiladi. Bu ketma-ketlik buzilsa qanday xavf tug'ilishi mumkin? Bu ketma-ketlik buzilsa steril asbob uskunalarga nosteril, ya'ni qanaqadir bakteriyalar qolib ketgan asboblar tegishi natijasida qayta infeksiyalanadi. Bundan tashqari infeksiya xavfi. Bu chala sterilizatsiyadan o'tgan asbob uskunalarni ishlatish, buning natijasida ham ayniqsa xirurgik kasalliklari bo'lgan bemorlarga jiddiy xavf tug'diradi. Sterilizatsiya xonasi zonalari bir-biridan aniq ajratilgan va o'tish tartibi qat'iy belgilangan bo'lishi kerak. Sterilizatsiya bo'limi devorlari, pollari va shiftlari silliq, yuzasi oson yuviladigan, chidamli, dezinfeksiyalovchi vositalarga chidamli materiallardan bo'lishi kerak. Masalan, plitka yoki maxsus moyli bo'yoqlar bilan bo'yalishiga ruxsat etiladi. Yuzalarida qo'pollik va yoriqlar bo'lmasligi lozim, chunki ularda mikroorganizmlar to'planishiga olib kelishi mumkin. Xonalar doimiy ravishda dezinfeksiya qilinishi va tozalanishiga sharoit yaratilgan bo'lishi lozim. Biz hozir steril zonada turibmiz. Steril zonaning eng asosiy elementlaridan biri bu avtoklav hisoblanadi. Avtoklav turli xil materiallardan tayyorlangan tibbiy asboblarni, ya'ni metal, rezina, to'qimachilik, plastmas kabi tibbiy asboblarni sterilizatsiya qilish xususiyatiga ega. Avtoklavni o'rnatish bo'yicha qanday talablar bor? Avtoklav o'rnatish bo'yicha bir nechta talablar bor. Birinchi o'rinda avtoklav quruq, toza va qattiq yuzada joylashtirilishi kerak. Avtoklav yuqori bosim ostida ishlaganligi sababli agar foydalanganda bosimi va harorati to'g'ri tanlanmasa, portlash xususiyatiga ega. Shu sababli ham steril zonadagi kirish eshigini tashqariga ochilishini talab qilinadi. Har 5 yilda avtoklavda to'g'ri foydalanish bo'yicha malaka oshirgan hamshira bu ishlarni olib boradi. Har 5 yilda ular malaka oshiradi va yilda bir marta avtoklavdan foydalanish texnika xavfsizligida ular o'qib chiqishadi. Avtoklavlarning texnik yaroqlilik muddati qancha bo'ladi? Avtoklavning texnik yaroqlilik muddati bu ularning pasportlariga qarab belgilaymiz va bularning orqasida birkalari bo'ladi. U yerda ishlab chiqarilgan zavod, muddat, seriyasi, barcha avtoklav to'g'risidagi ma'lumotlar yozilgan bo'ladi. Agar avtoklavning pasportida ishlab chiqarilgan sana va qaysi davrgacha bo'lgan muddat yozilgan bo'lsa, o'sha davrgacha ishlatiladi. Agar avtoklavning pasportida va orqasidagi birkada faqat ishlab chiqarilgan sana ko'rsatilgan bo'lsa, avtoklav 15 yildan keyin ma'nan eskirgan hisoblanadi. Sterilizatsiya jarayoni tugagach, natijani to'g'riligini qanday aniqlaymiz? Ya'ni indikatorlar qanaqa ishlaydi? Kimyoviy, biologik indikatorlar bor. Kimyoviy indikatorlar bu ma'lum bir harorat, bosim va vaqt orasida o'z rangini o'zgartiradi. Agar bu indikatorlar rangini o'zgartirsa, demak bizning sterilizatsiya jarayonimiz to'g'ri o'tganligidan dalolat beradi. Masalan, qanaqa rangga o'zgarishi kerak? Masalan, bu yerda ko'rishimiz mumkin, sariq rangda indikatorimiz mana bu yerda jurnallarda ko'ringanki, qora rangga bo'yalgan.
Bu esa avtoklav siklini jarayoni to'g'ri bajarilganini bildiradi. Boya biz ko'rdik, avtoklavdan foydalanish jarayonida hamshira unga kraft paketga solingan tibbiy anjomlarni soldi. Yana bilamiz, bikslar ham bor. Kraft paket va bikslar o'rtasidagi farq nima? Qaysi holatda qaysi biri ishlatiladi? Asosiy farqi Bix ko'p martalik, kraft paketlar esa bir martalik bo'ladi. Bixlarda tibbiy asbob-uskunalar 3 kungacha saqlanishiga yo'l qo'yiladi. Kraft paketlarda kraft paketni qog'ozini tarkibiga qarab 1 oydan 3 oygacha bo'lishi mumkin. Kraft paketning ustida indikatorlari bo'ladi. O'sha indikatorlarga qarab sterilizatsiya jarayonini aniqlash mumkin bo'ladi. Nargizaxon, kraft paketda imzo va sana yozuvlari nega muhimligi haqida gapirib bersangiz? Albatta, kraft paketdagi sana va imzo juda muhim hisoblanadi. Ya'ni bu kraft paketi qachon ichidagi tibbiy asbob-uskunalar qachon sterilizatsiya qilinganligini, ya'ni davriyligini belgilaydi. Bundan tashqari, uning ustidagi imzo mas'ul xodim tomonidan qo'yiladi. Ya'ni agar bemorlar birorta infeksiyalanish holati yuzaga kelganda, sterilizatsiya bo'limidan shubha tug'ilganda, undagi mas'ul xodimni kim ekanligini belgilaydi. Bu esa o'sha mas'ul xodimni o'ziga bo'lgan mas'uliyatini oshiradi. Indikatorlar haqida gaplashganimizda sterilizatsiya jurnali bo'yicha ham ma'lumot berdingiz qisqacha. Sterilizatsiya jurnali o'zi aslida nega yuritish talab etiladi? Shu haqida ham sal kengroq ma'lumot bersangiz. Sterilizatsiya jurnali hujjatlashtirish uchun yuritilishi talab etiladi. Bunda bu jurnallarimizda sterilizatsiya jarayoni ketma-ketligining barcha bosqichlari yoziladi. Ya'ni kim tomonidan sterilizatsiya ishlari o'tkazildi, avtoklav seriyasi, raqami, muddatlari, qaysi bosim, qaysi harorat ostida sterilizatsiya o'tkazildi, qaysi sanada vaqt ko'rsatiladi va nimalar sterilizatsiya qilinganligi yoziladi. Bu jurnalga yozish nazoratni ta'minlaydi. Sterilizatsiya bo'limini xonalari bilan tanishganimizda mana shunaqa jihozlarga ko'zim tushyapti. Bu nima jihoz? Bu kvarks lampalari bo'lib, xonadagi tashqi mikroorganizmlarni zararsizlantirish xususiyatiga ega. Kun davomida bular ham vaqti bilan yoqiladi. Bular hozir zamonaviy kvarks lampalari, undan tashqari eski turdagi kvarks lampalari ham bor. Ular odatda yarim soatdan yoqib zararsizlantiriladi va maxsus qaysi paytda zararsizlantirilganiga maxsus jurnaldagi qaydlar bilan belgilanadi. Xonadagi steril muhitni ta'minlaydi. Albatta, xonadagi steril muhitni ta'minlaydi. Avtoklav turgan xonada ham bor. Bu tarqatish xonasi bo'lib, bu yerda ham steril buyumlar saqlanadi. Mana bu yerdan steril buyumlar beriladi. Shu sababli ham bu xonada o'rnatilishini biz talab etamiz. Yana bir muhim talablardan biri bu sterilizatsiya bo'limidagi tibbiy uskunalarni belgilangan muddatlarda meteorologiya tekshiruvlaridan o'tkazish hisoblanadi. Masalan, avtoklav har yili bir marta meteorologiya tekshiruvidan o'tkazilishi shart. Bu nimaga kerak? Bilamizki, ko'pgina tibbiy uskunalar vaqt o'tishi bilan ishlatish natijasida yoki saqlash sharoitlarining o'zgarishi tufayli uskunalarni o'lchash aniqligi buzilishi mumkin. Meteorologik tekshiruv uskunalarni belgilangan standartlarga mos ravishda aniq va ishonchli o'lchovlarni amalga oshira olishini tasdiqlaydi. Klinikada sterilizatsiya talablari buzilganligi aniqlandi. Bunda qanaqa choralar ko'riladi? Agar tibbiyot maskanida sterilizatsiya jarayonlarini buzilganligi aniqlansa, darhol sterilizatsiya jarayonlari to'xtatiladi va shubhali tibbiy asbob-uskunalar qaytariladi. Bunda darhol sababini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Nima sababdan sterilizatsiya jarayoni buzildi? Bunda agar xodimning bilimsizligi tufayli sterilizatsiya jarayoni buzilgan bo'lsa, u xodimni qayta sterilizatsiya jarayonlarini o'qitish bo'yicha qayta malaka oshirishga yuborish kerak bo'ladi. Agar sterilizatsiya uskunasi buzilgan bo'lsa, unda o'sha uskunani texnik sozligini ta'minlashga to'g'ri keladi. Agar biror bir jiddiyroq xavf tug'ilgan bo'lsa, unda jarrohlik amaliyotlarini vaqtinchalik to'xtatib turib, tuman hududiy sanitariya-epidemiologik birlashmalariga xabar berish kerak bo'ladi. Tibbiy faoliyat uchun litsenziya olish uchun ariza topshirdi yuridik shaxs. Endi ariza o'rganilib chiqilishi muddatida tibbiyot tashkilotlarini litsenziyalash va akkreditatsiyalash markazi tomonidan ekspertiza tayinlanadi. O'sha maxsus ishchi guruh, ekspertlardan iborat ishchi guruh kelib
o'sha klinikani sharoitlari belgilangan standartlarga to'g'rimi javob beradimi o'rganib ketadi. Endi mana shu jarayonda sterilizatsiya bo'limi bilan bog'liq kamchiliklar aniqlansa, deylik avtoklav o'rnatish yoki xonalar ketma-ketligida qanaqa choralar ko'riladi? Demak, ariza berilgan tashkilotga chiqqanimizda markaziy sterilizatsiya bo'limida kamchiliklar aniqlanganda bu kamchiliklar tushuntiriladi va albatta bu kamchiliklarni to'g'rilash uchun muddat berilib arizalari rad etiladi. Qachonki bu kamchiliklarni bartaraf etgandan so'ng ular qayta ariza berganlaridan keyin kelib joyiga chiqib o'rganib ko'riladi. Bartaraf etilgandan so'ng albatta arizalari ijobiy bo'ladi.